Bundan dal 13 yil burun Sharqiy Turkiston yana bir qitim shahidlarimizning qiniga bo'yalgan edi. Bundan 13 yil burun ishg'oliyatchi Xitoy rejimi irqiy qirg'inchilikning muqaddimasini ochgan edi. Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Sharqiy Turkiston xalqining tiz bukmas ruhini Xitoy tajovuzchilarining terror siyosatini butun dunyoga ko'rsatib bergan 5-iyul Urumchi qatliamiga 13 yil bo'ldi. Bu qayg'uli kun har bir Sharqiy Turkistonlikning qalbida o'xshamagan darajada jarohat qoldirgan edi. Bugun biz muhojiratda yashayotgan, har qaysi sohalarda xizmat qilayotgan xalqimizning bu kun haqidagi yurak so'zlarini sizlarga sunmoqchimiz. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi siz uchun nimani ifodalaydi? Men uchun Xitoy bilan bo'lgan mujohidatimizning elib berayotgan jangninki, keskinlashishiningki boshlang'ichi. Buni ifodalaydi. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi men uchun Uyg'urlarning o'xshamagan fikrga ega bo'lsa-mu, vaqti kelganda zulm qarshi bir saf bo'la oladigan ruhga ega ekanligini ifodalaydi. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi men uchun unutilmas bir voqea bo'lib, Xitoyninki vatanimizni uzun qilib olish, egilib olish, ichki niyatini, yana bir oq yuzini oshkorlaydi. Men uchun bu unutilmas bir tarixiy voqea. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi Xitoy tajovuz hukumatining Uyg'urlarni qarallik, maqsadlik, planlik qirib yo'q qilish siyosatininki bir qatimliq ijro qilinishidir. 5-iyul Urumchi voqeasi men uchun Xitoyning qancha qo'g'inchoq ekanligini ifodalaydi. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi Sharqiy Turkiston xalqi uchun bir motam kuni, shuningdek bilan birga yana ayni vaqtda Sharqiy Turkiston xalqi uchun bir dostonning yezilgan kuni. Men uchun Urumchi qatlami Uyg'ur xalqining hech qachon Xitoyga bosh egmaganligini va har qanday bedel to'lashdan qat'iy nazar menga bosh egmaydiganligini ifodalaydi. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi men uchun Uyg'urlarga bo'lgan irqiy qirg'inchilik hisoblanadi. 5-iyul qirg'inchilik voqeasi men uchun, ya'ni Sharqiy Turkiston xalqi uchun va men uchunmi Sharqiy Turkiston xalqining Xitoydan iborat bir razil iflos jinoyatchiga bosh egmas, jasur, tiz bukmas ruhini ifodalaydi. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi men uchun yuragim qattiq og'rigan, qavrigan, qaysigan bir kun. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi siz uchun nimani ifodalaydi? 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi men uchun Xitoylarning qanchalik bir razilligini, Uyg'urlarning qanchalik bir jasoratligini ifodalaydi. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi gunohsiz o'quvchi va xalqqa Xitoy tajovuzchilarining elib borgan qonliq bostirishi bo'lib, u Xitoy tajovuzchilarining Sharqiy Turkistonga elib borgan qirg'inchiligininki va irqiy qirg'inchiligining eng jonliq o'rnagi deb bilaman. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi mening uchun bir tarafdan Uyg'urlarning qanchalik jasoratli ekanligini, yana bir tarafdan Xitoylarning qanchalik qo'rqinchoq ekanligini ifodalaydi. Bir tarafdan Uyg'urlarga qilingan eng chong irqiy qirg'inchilik bo'lsa, yana bir tarafdan Uyg'urlarning Xitoy tajovuzchilariga hargiz bo'y egmaydiganligini ifodalaydi. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi men uchun eng chong qirg'inchilik hisoblanadigan bir kun, millatga eng vahshiy zulm qilingan bir kun va Xitoyning eng vahshiy qo'rqinchoqligini his qilgan bir kun. Urumchi qirg'inchiligi ya'ni 7-oyning 5-kuni yuz bergan. Bu voqelik Sharqiy Turkiston xalqininki, asosliqi Uyg'urlarninki, Xitoylarninki abdi bashariyatini, haqiqatini yoki mohiyatini bilganlikni ifodalaydi. Shuning bilan birlikda Uyg'urlarning Xitoyning zulmini qabul qilmaydiganligi, Xitoylar bilan birga yashashdan mumkin emasligini tushunganligini ifodalaydi. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi men uchun aytgan nurg'un narsani ifodalaydi. Ammo mendek bir yosh uchun aytgan chaqda, men shu Xitoy soqchilari oldida ishorat barmog'ini ko'tarib turgan u Yeshil Michael qizga qaraganimda va shundaqla Xitoy tanklarining oldida ostayib turgan o cho'ng abimizga qaragan vaqtimizda Sharqiy Turkiston qiz yigitlarining har qanday besim ostida bo'y egmas bir haqiqatga ega yurak sohibi ekanligini ifodalaydi. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi men uchun Xitoyning asl maqsadining butun dunyoga oshkorlanganligini ifodalaydi. Urumchi qatag'ani Sharqiy Turkiston xalqining zolim tajovuzchilarga bosh egmas irodasining isbotidir. 5-iyul Urumchi qirg'inchiligi Sharqiy Turkistonning asli egasi bo'lgan Sharqiy Turkistonliklar bilan ishg'oliyatchi Xitoylarningki sebining bir-biridan ayrilganligining ifodasi. Sharqiy Turkiston xalqining zulmga bo'yin egmaydiganligining ifodasi.
Şərqi Türkistan'ınki çoxum bir gün müstəqil oluşunun kerakli ekanligining ifodasi. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi men uchun Uyg'ur xalqini bosh ko'tarmas qilyaptim deb xam xiyol qilgan ishg'olchi Xitoyning yuziga urilgan qattiq bir kachat. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi men uchun qonli qirg'inchilikni va bizning erkinligimizni yo'qotish uchun bir qatliamini ifodalaydi. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi men uchun tajovuzchining naqadar vahshiyligi, rezilligi, bizning xalqimizning tajovuzchi ishg'olchiga bo'lgan qarshi turish irodasining naqadar kuchli ekanligini ifodalaydi. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi men uchun Xitoy bizning abadiy dushmanimiz ekanligini ve bu qisasını çokum elişimiz kerakligini ifodalaydi. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi siz uchun nimani ifodalaydi? 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi men uchun Xitoyning abdi bashirisining xalqaro oshkorligini ifodalaydi. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi milliy mustaqillik irodamizning simvoli. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi men uchun zolim va ishg'olchi Xitoyga qarshi Sharq Turkiston xalqining birlik baraberligi, adaletperverligi ve haqni qo'g'dashda mustahkam turadiganligining simvolidir. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi men uchun Uyg'urlarning Xitoyga hech bir vaqt bosh egmaydiganligini va Uyg'urlarning Xitoy bilan hech bir vaqt birga yasholmaydiganligini ifodalaydi. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi men uchun eng katta voqealardan biridir. 5 iyul qirg'inchiligi men uchun Xitoy tajovuzchilarininki Sharq Turkiston xalqini tub yulduzdan quritib tashlashni maqsad qilganligini ifodalaydi. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi men uchun Sharqiy Turkiston xalqining erkinligidan, adolatidan, iymonidan va yurtidan hargiz voz kechmaydiganligini ifodalaydi. Ve 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini hargiz unutmaymiz ve unutturmaymiz. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz hem unutuldurmaymiz. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz hem unutturmaymiz. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi bizning qalbimizga naqsh etib ketgan bir vaziyat. Biz buni qat'iy unutmaymiz, unutqizmaymiz ve her daim buni Xitoyning oldida, xalqaroda bu irodamizni keskin bir şekilde o'tirib qo'yib kelamiz. Biz 5 iyul Ürümçi qirg'inchini unutmaymiz ve unutturmaymiz. 5 iyul Ürümçi'yi unutmaymiz hem unutturmaymiz. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz ve unutuldurmaymiz. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz ve unutuldurmayız. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini hem unutulmaymiz hem unutturmayız. Xitoy 5 iyul qirg'inchilik voqeasini unuttirishga uriniyotidir. 5 iyul qirg'inchilik voqeasi Sharqiy Turkiston xalqining qalbida, bizning qalbimizda mangu o'chmaydi, unutulmaydi, unutuldurmaymiz ve Xitoydan iborat bu jinoyatchidan cho'qimcho uchimizni olamiz. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligi hech qachon unutilmaydi ve unutulmaydi-da. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz ve unutturmaymiz. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz ve unutturmayız. Ürümçi qirg'inchiligini hergiz unutmaymiz ve unutuldurmayız. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini hiç unutmaymiz ve unutturmayız. 5 iyul qirg'inchiligi zulmga qarshi, tajovuzchilik qarshi bir inqilob bo'lganligi uchun bunu unutmaymiz hem unutuldurmayız. Evlatlarımız her daim bunu eslatib turamiz hem bunun ro'yi bo'yicha her daim harakat qilamiz. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz hem unutturmayız. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz ve unutturmayız. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz ve unutturmayız. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz, unutuldurmayız. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz ve unutturmayız. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz hem unutturmayız. Unutmaymiz ve unuturmayız. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz hem unutuldurmayız. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz ve unutturmayız. Biz bu qirg'inchilikni asla unutmaymiz ve unutuldurmayız. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz, unutturmayız. 5 iyul Ürümçi qirg'inchiligini unutmaymiz ve unutturmayız. 5 iyul Ürümçi katliamını unutmaymiz ve unutturmayız. 5 iyul qirg'inchiligini hergiz unutmaymiz ve unutturmayız.